Nargiz opa, dietada mahalliga shirinlikka bo'lgan ehtiyojim juda ham oshib ketyapti. Dietadagilar uchun ham bir shirinliginglar yo'qmi? Ayni vaqtida yozdingiz. Bizada shunaqa shirinlik bor. U nafaqat dietadagilarga, qolaversa yosh bola va hattoki sahrlarga ham mumkin. Bu shirinlikni yesangiz, sizda immunitet ko'tariladi, vitamin minerallaringiz to'yinadi. Shuni evaziga esa sizga shirinlikka bo'lgan ehtiyojingiz to'xtaydi. Men bolajonlarim qachonki shirin ko'prigilari kelsa, ko'p shokolad so'raganlarida mana shu shirinlikni 10 kun, 20 kun davomida beraman va ular o'z-o'zidan shirinlik so'rashlari kamayib ketadi. Ko'p sahr kasalligida esa dietada yurishganligi sababli ko'p holsizlik, charchoq ko'p kuzatiladi. Ularda ayni shu shirinligimizni tavsiya qila olamiz. O'shanda vitamin minerallari to'yinganligi sababdan ularda immunitet ko'tariladi va kayfiyatlari yaxshi bo'ladi, hattoki sahrlari normaga tushadi. Bu shirinligimiz hattoki dieta tutayotgan ayollarga ham mumkin. Ko'pincha bilsanglar, dieta tutayotganda ko'p shirinlikka ehtiyoj oshib ketadi, hattoki ovqatli yegulik kelib ketadi. Bu hammasi vitamin minerallar yetishmovchiligidan. Dieta qilayotganda ular tushib ketadi, sizlar birdaniga ishtaha kletkalar ochilib ketadi. Bunda esa bir oyda bir marta yoki haftada bir marta sizlar buzib qo'yasizlar, birdaniga katta kolичество yeysizlar. Buni eng yaxshi yechimi albatta mana shu shirinlik bo'ladi. Kuniga 2 mahal yesanglar, ertalab va kechqurun, sizlarda shu narsa dietani buzish ehtimollari bo'lmaydi. Buni narxiga kelsak, narxi 60 ming so'm. Tarkibini bilmoqchi bo'lsangiz, kommentariyada shirinlik so'zini yozib qoldiring. Men sizga jo'natib beraman.